energetika xavfsizligi bo'yicha gapirganimizda, avvalambor butun O'zbekistonga iste'molchilarga uzluksiz energetikani yetkazib berish. Ya'ni energetikani birinchi o'rinda o'sha energetikani yetkazib berishda energetika yoqilg'i resurslarining ta'minoti. Umuman energetika xavfsizligida bitta davlat o'zini energetika xavfsizligini ta'minlash uchun faqatgina o'zini ichidan resurslaridan foydalanaman desa adashadi. Bu energetika xavfsizligi butun o'sha regiondagi barcha davlatlar bilan birgalikda amalga oshirilgan xavfsizlik hisoblanadi. Agar misol uchun mana Yaponiyani oladigan bo'lsak, yo boshqa shunga o'xshash davlat Koreyani oladigan bo'lsak ham, ular energetika xavfsizligi bo'yicha ular yoqilg'i resurslarini 100% import qiladi. Lekin import qilganda o'sha yoqilg'i resurslarini ba'zi bir shu diversifikatsiya deymiz, boshqa davlatlardan har xildan oladi o'sha narsani. Xuddi shu yo'sinda, masalan, O'zbekistonda hozir qiladigan bo'lsak, faqat O'zbekistonning o'zini. O'zbekiston 80% ishlab chiqarilgan generatsiya o'sha gaz yoqilg'isidan ishlab chiqariladi. Bu degani biz gazga bog'liqmiz. Bu ham energetika xavfsizligining bir ko'rinishi. Energetika xavfsizligini oldini olish bo'yicha bir chora-tadbir deyiladi. Mana hozir yillar o'tib, misol uchun texnologiya o'zgaryapti. Mana qayta tiklanuvchi energiya manbalarining ulushi ortyapti. Bu degani, ya'ni yillar o'tib energetika xavfsizligi bo'yicha har 2 yilda, 3 yilda qaytadan obnovleniya berib, o'sha bo'yicha ishlashga to'g'ri keladi. Shuning uchun energiya xavfsizligining ta'minoti bu nafaqatgina xalqqa uzluksiz energiyani yetkazib berish, balki energetikani ishlab chiqarishdan tortib, ya'ni unga yetkazib berilgan yoqilg'i ishlab chiqarish, uzatish, taqsimlash va iste'molgacha bo'lgan butun qadamni ichiga oladigan bir tizim desak bo'ladi.